Dostlar, mana orqamda turgan rasmga endi chizishni boshlaymiz. Videoni o'tkazib yuboramiz. Bismillahirrahmanirrahim. To'xta. Agar mana shu videom 200-300 ta like bo'l, balkim 2000 ta like bo'lar. Lekin obunachilar ishonchini yo'qotmaslik uchun men buni zo'r qilib chizaman va bular badishgan banglatar keyingi videolarda. Mayli, bo'pti, boshlar. Mana dostlar, rasm tayyor bo'ldi va video tagiga izoh qoldiramizda 100 dan necha foiz o'xshaganligini yozib qoldiramiz. Obuna like bosishni esdan chiqarmaymiz, kuzatib boramiz.